Xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi bolajonim. Endi onang peshonamizga sig'madi, qandoq qilaydi? Nima bo'ladi? Yugurmadim. Nima qilding? Bu yema. Choyboy olib kel, meni mazam bo'lmayapti. Har holda endi opasin kelmas. Nima bo'ldi sizga? Nimaga bunaqa xafasiz? Bo'ldi oyi, siqilmay, hammasi yaxshi bo'ladi. Oyi, menga bering buni. Bunga eng chiroylisini berdingiz. Bitta qiz, bizga ish qildirmoqchimisan? Oya, ana keldingiz. Siz bilan bir tanishtiraman deb keldim. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz bolam. Rahmat. Ahvollaringiz yaxshimi? Siz rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat. Oya, nikoh o'qitdik. Bu ikkita qizi o'zimni qizimdek qilib qalaymiz. Yaxshimisizlar qizlar? Yaxshi keldinglarmi? Mana qara, bolam, senga opala ketdi. Endi bitta o'zing o'tirmaysan, bolam. Qizim xursandmasmisan? Sal kızım bana. Bana bitti kızımız var bizana. Oğlum sizge yetmiyor kendiler. Ne ettiler? Hamasını düşünüp, bilip, kevatkendir siz. Bana o ziziyen iki de kızız var eke. Şilerini birbirinden kem kımayı, koynuge karab, yakşı otursayla, baktlı bu seyla, man kursanma. Yok, koynuz tok basın, hıda kalsın, uzun kızlarım diye kuramam. Mana ikkita qizim uchta bo'pti, Xudoga shukr. Ko'ningiz to'q bo'lsin. Na endi ko'ramiz, hayot ko'rsatadi, bolam. Hayot ko'rsatadi. Men bu yerda yashamayman. Sizlar o'zingizlar alohida shu uchta qiz bilan, o'g'lim bilan baxtli bo'lib yaxshi yashanglar. Biz bilan ham turavering. Ha, kelib turaman. Kelib turaman. Tez-tez kelib turaman. Agar shu qizimni ko'zidan bitta yosh oqsa, yo'q, ko'ngiz to'qmasin. Men sizlarni juda qattiq xafa qilaman, bolam. Qizlarimni qandoq ko'rsam, ularni ham Xudo xohlasa shundoq ko'raman. Mana ikkita qizim uchta bo'ldi, xursand bo'lib o'tiribman, ko'ngiz to'q bo'lsin. Opalar xafa qilmaydi buni. O'z bir-birlariga o'xshab ketishar ekan. Qarang, o'zini o'xshab turibdi-ku. Sizlar ham aql bo'lib, bir-biringizlar bilan do'st bo'lib, opa singil bo'lib yashanglar, xo'p? Mana shundoq adaylar, shundoq onaylar, manday buvilar, xudo xohlasa hammanglarchi axir inoa bo'lib yashanglar, xo'pmi jonim? Xo'p, mana opa bo'ldi, opa bo'ldi sizlarga. Opa bo'ldinglar mana. Shukr qilib bo'ldi, jonim bolam, asalim mana. Bu jon yaxshi ko'radi deb qarang. Ha, erkatoy-ku bu mana, erkakman. Biz qattiq agan, bu biz qattiq agan. Asal bolam bu mana, xudo bergan. Hech xafa bo'lma. Xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, bolajonim. Endi onang peshonamizga sig'madi, qandoq qilaylik? Jonim bolam, asal bolam mana. Mana shunday qizaloqni boshiga 12 yoshdan qandaydir tashvishlar tushgan, yo'qotish tashvishlari tushgan vaqtda bizani har bir insonning hayotida yo'qotish davrimiz bo'ladi. Bu 40 yosh bo'ladimi, 50 yosh bo'ladimi, ota-onamizni yo'qotish degani qaysidir tog'ni qulab ketish degani. Unda o'zingizdan boshqa hech kimga ishona olmay qolasiz. Onaning o'rni hayotda albatta juda ham katta. Kelinglar. Bu men joyimda. Endi esa meni kelmang. Opa, majo. Chunki axir men hech yotmaganman-da yerda.
Bir kun yerde atsa, osmon uzilib pastga tusharmidi? Axir bizi uyida mehmon bo'lsa, ha? Har holda endi opasing kelmas. O'z yerda kim yotgan? Shunchalik qadrli ekan? Uyda opam bo'lmagan. Ha. O'zim joyimga o'rganganman. Ha, bo'pti, iltimos. Singiljon endi yo'lsa, endi yetdi. Mayli. Qati. Ha, bo'pti, rahmat. Qani qizim, ko'ylaklar ko'rsatchi. Voy bu. Qani? Mana kichkinaligimizda kiyganman. Qaysi chiroyli ekan-a? Mana bu bo'ladi. Ha, mana. Senga bo'ladi, qara. Men sen kiyasam shu. Yo. Ye? Men kiymayman buni. Nima qilganinglar? Mana buni qarang, oy chirib yotibdi-ku. Qadimgi zamonga gulli tushib yotibdi, oyi. Bitti, yoqmasa. Sizlarga uncha-munchasi yoqmaydi. Voy mana, mana uni qaranglar, chiroyli ekan. Bu mana yaxshi ko'rgan kiyimam. Bu mana qizimga bo'ladi, deb kechir. Bu mana yaxshi ko'rgan kiyimam. Voy bo'pti, qizimga bo'ladi deb o'lchab ko'rsin-chi. Bu mana yaxshi ko'rgan kiyimam. Bir marta o'lchab ko'rsa, shansa bo'lmaydi. Yaxshi ko'rgan kiyiming bo'lsa. Qani orqangni qichi? Voy to'ppa to'g'ri keladi. Yaxshi turar ekan. Voy muncha yopishib olding. Bilaman, yaxshi ko'rgan ko'ylaging to'xtab turchi, bir kimata kiysa shansa qilmaydi, bir yoqqa kamayib qolmaydi-yu. Cholakin oycho. Ko'chlaring bordi, ko'chatga kelsan qara, gullarni qilib. Yaqinda bayram maktabda ham. Ha, bo'ldi, o'shitga kiyib borasan. Biram yopishding shu ko'ylakka turib tursin. Bir marta kiysa shunaqa qilmaydi. Mana buni sen yana kiy. Bu maniki. Voy, mana. Epiet. Qo'yasizlar hozir. Openi ko'ylaklari bo'lsa bo'pti, to'xtab tur, muncha kiyimlaring yopishding. Meni qizlarim ham bir-ikkita kiysa shunaqa qilmaydi. Almashib yurasizlar, yirtilib qolasizlar. Oyi, menga bering buni. Bunga eng chiroylisini berdingiz. Openi ko'ylagi bir marta kiysa shunaqa, kechi o'lchab olik. Bir ham yopishding ko'ylak deb. Ye. Orqangni qichi. Bu sen ona. Voy, sen yarasa yarashdi. Sen buni kiyib borasan, ha? Ha. Qaysi chiroyli ekan. Almashib yurasizlar, shunaqa qilmaydi. Opa singil bo'lgandan keyin almashib kiyatdi. Yopishurma, ma. Anti qo'y. Bo'lmasa. To'g'rilar. Hammasini tushirding. Voy. Yig'layapsanmi? Bitta ko'ylakka shuncha yig'layapsanmi? Endi qosilar bo'ldi. Qo'y ta'bir o'zingizga. Voy, keling. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Voy, ko'ylaklarni ko'ryapsiz-da. Qarang, chiroyli ko'ylaklari bor ekanda qizingizni. Qizlarimga ko'rsatvatdi. Qizim yig'layapti, men yig'layapsan. Nima bo'ldi menga? Voy, yo'q, o'zlari yig'layaptilar. Bu mani kiyimim. Qizlar bilan o'rtanam. Kiyim tanishmoqchi. Yo'q, ey, qanday talashasan? Yo'q. Kiyimlar bilan o'ynayapsiz-da, to'lib ketdi bir. Kiyimlari ko'p. Mana o'zim sekin vishilka kelib qo'yamiz-a, chiroyli kiyimlarimizni. O'zini kiyimi. Ha, o'zini kiygan chiroyli ekan. Chiroyli. Almashib, almashib kiyatdi opa singillari bilan almashib kiyadi. Meni qizlarimga olib berasiz-a, hali shunaqa. Hammaligi bir xil ko'rinadi. Qanday chiroyli ekan. Xudo xolasa. Yig'lama qizim bo'ldi. Yo'y, o'z biroz to'lib ketdi, o'ynadi-da o'zlari. O'ynashyaptimi? Uga onaga o'xshagan ayollar haqiqatan bugun masalan hech kim ko'rmaydi-yu deb o'ylaydi-da. Masalan, o'sha joydan nimaga men hanaqa haqqoniy bo'lmayapman, odil bo'lmayapman, o'zimi qizlarimga va mana shu qizga buni onasi o'tib ketgan, vaholanki buni onasi o'tib ketgan, buni ehtiyot qilish kerak degan gap qilmaydi-da masalan. Buni ustida kimdir ko'rmaydi-yu, kimnidir oldida boshqacha ko'rinish qiladi, lekin kimnidir yo'g'ida boshqacha, ya'ni ikki yuzlamachilik holatda yashaydi. Lekin o'zini aldab yashagani baribir ham bir kunmas bir kun boshqa joydan namoyon bo'lishini o'ylab ham ko'rmaydi. Voy, shuncha ish turibdi, yuringlar, qarashinglar, oy nima dedilar? Ey, boring, o'zing qilgin. Keyin oy meni uraringlar, urishinglar, yuringlar, qarash boringlar, oshxonada shuncha ish bor. Bizning nima ishimiz bor? Sen menga qara, sen qo'rqsang, bizlarga ish qildirmoqchimisan? Oy, men aytdilar, qarash boringlar. Ajab bo'pti, o'zing qilgin. Qarash bor dedim. O'zing qilgan, xo'pmi? Yursan. Chi, sen ham bu yoqqa kuchib aytmayapti-ku, nima? Zo'r qilding-ku.
Vay bu. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Hiç nasıl iş kılınmagan o? Nima bular? Ugurmadım. Nima qilding? Ugurmadım. Mana ular nima? Ertalab turganlarda shu bo'yicha turibdi. Uyidish ham ertalab turib yub qo'ydi o'zi. Hech narsa qilinmagan. Gaz ahvolini qara. Nega sen qizlarimga yopishyapsan? Nega qizlarimga yopishyapsan? Deyaqot jonimga tegdi. Faqat qizlarim turasanmi? Nima qizlarga boshqa ishing yo'qmi seni? Men senga aytib ketuvdim. Qanaqa yordam? O'g'a onani o'zida ham qolibi ana shu o'ylaydiki, qancha yaxshi ko'rish, bu qancha ehtiyot qilish deb o'ylaydi. Qizlarini ehtiyot qilishni u muhabbat deb o'ylaydi. Aslida qanchalik qizlarga ziyon berayotganini tasavvur ham qila olmaydi. Bu ko'pincha onalik instinkti bo'ladi. Onalik instinkti psixologik, masalan, ko'pincha shu holatlarda kelib so'raganda, mana shu ikkita bolasini xuddi jo'jasini ona tovuq instinktiv qanotini tagida saqlaydi-yu, xuddi o'shanga o'xshab u saqlagan. Bu jo'jani esa o'g'ay deb tashqariga chiqarib qo'ygan. Yomg'irda, qorda bu jo'ja esa chiniqqan. Nima dedi? Bu hayotda ertaga masalan xohlaysizmi, xohlamaysizmi, 12 yoshmi, 20 yoshmi, o'sha yomg'ir qoriga ro'para kelamiz-ku, bu turmush-ku. O'shani mushiga chiniqqan, baquvvat, irodali bo'lishimiz kerak. U o'zini qizchalarini o'sha ona tovuqdek papalab katta qilganda ular o'smay qolgan. Ana shu ongi ham o'smay qoladi. O'sha o'smirlik davridagi holatda qolib ketadi. Lekin vaqt keladi, ikki qizga xuddi boyagi jo'jani holat keladi. Ya'ni qor yomg'irga tushki keladi. Unda esa ancha kech bo'ladi. Bolam yaxshimisan? Ahvollaring yaxshimi? Sog'lig'laring yaxshimi? Menga qara jonim bolam. Nega rangim ketib qoldi? Kim baqiradi? Hech kim menga ishonmaydi, tuhmat qilaverishadi. Kim? Kim? Oyim bilan ana ikkita qiz. İkkita qiz? Nima ish qildirishadi senga? Faqat telefon o'ynab yotaveradi, de keyin ish qildim deydi oyim kesili. Kim meni oyim urishadilar? Nima deb urishadi? Turtadilar, urishadilar. Uradimi seni? Yo, urishadilar. Urishadimi? Sen hamma ishlarni qilasanmi? Ha, lekin ular tuhmat qilib qilmayapti deydi. Sanchi bo'lam, asal bo'lam. Sanchi, hech ham xafa bo'lmagin, xo'pmi? Hamma ishlarni yaxshi o'rgan. Xudo xolasa sen oy baxtli, oltin taxtli qiz bo'lasan. Xudo xolasa sanchi, hamma yaxshi ko'radigan bo'ladi. Hech ham siqilmagin. Menga qara. Ustimdan kulib ani ko'ynaklarim ham olib qo'ydi. Men senga o'zim 4 ta ko'ynak olib keberaman. Xo'pmi bolam? Hech ham xafa bo'lma. Olib ketaymi uyga sani? Yo'q, odam tashlab ketmayman. Olib keta qoling bolajonim, sani asalim, olib keta qoling. Yo'q. Keta qolman bilan bolam. Odam tashlab ketmayman. Bo'lmasa-chi, hali oying kelsin. Men oying bilan o'zim gaplashaman. Yo'q, oyim ketmaydi. Kimdan ham battar qilarlar, urushadi siz ketsangiz. Nega yetmayman? Yetishim kerak. Nega sen xafa bo'lasan? Xafa bo'lasan ko'sa. Yetmayman, urushadi keyin. Yo, men uzr, sekin gaplashib qo'yaman. Yo, keyin battar urushadi. Urvatdimi seni yana? So'rayman. Yetmanga bekitma bolam. Yo, turtadi. Turtadi? Qana qilib turtadi? Adenga yetmadingmi? Yo'q. Nega yetmaysan adenga? Tuhmat qilishyapti, ishonishmayapti menga. Mayli, men o'zim gaplashaman ularga. Yetmay. Yo'q, gaplashaman. Men o'zim gaplashaman, seni olib ketaman bolam. Bitta qoldirmayman seni. Seni shunchalik xorlashyaptimi? Ha, bolam. Menga qara. Lekin chi mehnatdan qochmagin, xo'pmi bolam? Hamma ishlarni o'rgangin, qivurgin. Ularni qizi qilmasa, sen xafa bo'lmagin, sen qivurgin. Xo'pmi? Hamma ishlarni yaxshi qilsang, odob bilan yursang, xudo xolasa eng baxtli qizsan bo'lasan dunyoda.
ulayam chi hali ko'rasan katta bo'lganda ularni chi hamma yomon ko'radigan bo'ladi. Chunki beadab qizlarni hamma yomon ko'radi. Sen siqilmagin bolam, xo'pmi? Jonim bolam, asalim bolam, erkak qizim bolam. Menga jonim saniya. Ha, oning peshonamizga sig'madi ya. Shu kunlarni ko'rmasding jonim bolam. O'qishlaring yaxshimi o'zi? Qani opalaring? Maktabda. Sen bormadin maktabga? Yo'q, boraman, abetdan keyin. Ha, ikkinchi sinfga borasanmi sen? Abetdan keyin. Ha, o'qishlaring yaxshimi o'zi? Yaxshi. Necha olasan? 5. Har doim hamma fandan 5mi? Vaqtida dars qilasanmi? Ha. Darslaring tez-tez qilgindi, ishlaring tez-tez qilib yurib qolma bolam. Ha. Asal bo'lamman, shakar bo'lam. Hech ham siqilmagin, xafa bo'lmagin, xo'pmi? Mehnatdan hech kim o'lmagan bolam. Mana qara, hamma yog'ing orasida chiroyli, toza. Lekin kelib hamma o'rsib yotibdi deyishadi. O'rsib yotibdi deyishadi. Sen qilib qo'yurgin, xo'pmi? Ular yomon bo'lsa, sen yaxshi bo'lgin, bolam. Xudo xolasa hammadan baxtlisan bo'lasan, xo'pmi? O'g'il onaga o'xshagan ayollar adashadi va ba'zan ham bugun bo'lmasa ham vaqt kelganda shunchalik o'zini kerakli o'zini jabrini tortadi, azobini ham tortadi. Ha, oyim, yotibsizmi? Voy, keldingmi qizim, tuzaymisan? Ha, keldim. Sog'lig'i yaxshimi? Voy, mazam bo'lmayapti. Nimaga yana maziz bo'lmaydi? Bilmasam. Maziz bo'lmay yurar ekansiz, har kuni nuqul sizni ko'rsam mazam bo'lmayapti, mazam bo'lmayapti deyurasiz. Qachon bundoq yaxshiman deysiz? Choy bormikan? Kim keldi? Mehmon kutdingizmi deyman? Ha? Ana opangizga mehmon keldi-da. Opamizga? Ha. Nega endi sen qotadi? Qanaqa mehmon keldi u opamizga? Voy. O'shinda necha marta kelib ketishgan bordi-ku, og'iz solib. Oy, shu yerda suv chiqdingizmi siz hali? Shu yerga kelib o'tirishdimi? Zalda kutdik qizim, bu yerda kutasan. Zalda? Ha? Voy. Hali siz bizani zalimizda uni suvchilarini kutib o'tiribsizmi? Qatta kutamiz, shu yerda kutasanmi? Voy. U bizni obro'mizni kutasiz. Mashitni kutmaysizmi? Nimaga o'tda kutasiz? Shu yerda sovchini kutib oladimi qizim? Kutaveradi, unga bo'ladi shu yerda kutsangiz ham. Chiroyli zal turib, to'kin sochin, dasturxon, stol ustida kutmasdan shu yerda kutasanmi? Mashitni kutishingiz kerak edi. Obro'mizku o'tda kutganimiz. Yo'q, kerak emas sizga, uni obro'si u. Ertaga sizlarga ham sovchi kelsa o'shda kutamiz. Bizaga kelsa o'sha yerda kuting, unga kelsa mashitni mashxonada kuting, mana mashxon taxtada kuting. Qaysi boladan kelibdi? O'shani aeroportda ishlaydigan boladanmi? Ha, o'shandan kelibdi qizim, o'shandan kelibdi. O'shandan kelibdimi? Siz nima u qizni maqtab o'tiribsizmi? Shuncha o'zingizni qizingiz turibdi oldingizda, ikkita qizingiz turibmi? Siz o'sha qizni maqtab, mash qiz, yaxshi qiz. Olinglar shu qizni maqtab o'tiribsizmi? U nima deganing? U ham seni opang bo'ladi, o'g'ing. E, meni opam emas u. O'qidi-ku. Meni opam emas. O'qidi-ku, orqasidan kelibdi. U bolani nechib oila olishini bilasizmi, oyi? Mayli, qo'yur. Uchinchilarni oyligi qanchaligini bilasizmi? Yoningizda ikkita qizingiz bor. Bizani qaytanga siz maqtab unga uzatishingiz kerak edi. A, siz uni aynitmadingizmi? Qanaqa qilib aynitasan, opang-ku, oq yuz qilib uni ham chiqizish kerak, u ham baxtli bo'lish kerak-ku, qo'ymadi-ku. Necha marta keldi, ko'rding-ku, necha marta keldi. Ha, opa, nima gap? Nima bo'lyapti yana? Eshit, senga zo'r gap. Nima gap? Ana uchuvchimizdan, aeroportda ishlaydigan, ko'p oylik oladigan uchuvchimizdan. Jonajon opajonimizga suv chiqibdi. Yo'q, ana uchuvchi boladami? Yana eng qizig'ini aytdim senga. Yana eng qizig'i, oyajonimiz uchuvchiga Munisa xonni juda ham yaxshi qiz deb yaxshilab, o'shanga sizga beraman degandek qilib jo'natib yuboribdi. Qanaqa maqtamaysan? O'zlari biladi-ku qanaqa yaxshiligini. O'qigan biz opang, uyda hamma ishlarni qilsa, aksincha senlarni men taltaylattirdim. Undan shu ishni qil deb senlar ana qilsam bo'lar ekan. Shunday bo'sh qo'yib berdim. Shunaqa ko'rdingmi, hamma ishlarga epchil qanaqa qiz bo'ldi. Senlar ham shunaqa bo'lsang bo'lardi. Sizga o'zingiz aybdorsiz. Seni qo'lingda telefon, bitta salondan kelmaysan. Nima qildi oyi? O'zingiz shunaqa tarbiyaladingiz bizani.
ularni ko'niga qarash degani xuddi daraxtga ishlov bermasdan o'stirish degani yoki gulga g'ovlab ketadi-yu qandaydir keyin eplab bo'lmaydigan darajada ya'ni ularning ko'niga qarab katta qilish ularning tarbiyasidagi ichidagi menini shakllantirishini juda yuqori qo'yaradi ya'ni qo'lidan ish kelmaydi-da lekin meni kuchayib ketadi. Unga ish qildirdingiz, boshqa qildingiz, o'qitdingiz, bizani tartibtirdingiz. Mana ahvolimiz. Ko'chadan kelgan. Turmushga ham o'qizingizni beryapsiz. Unga keldi-da sovchi. Qanaqa? Meni qizlarimni olinglar, u o'g'ay qizim demayman. Mana opam bor edilar-ku, opamdan bor edilar. Sizlar so'ramasa, sizlar so'ramadi-ku biroqiz. Qanaqa beraman? So'ramadi-ku sizlar. Sizlar ham opalarga o'xshab aqlli, xushli bo'lib ishlar qilishingiz kerak edi. Salondan kelmaysan. Qachon qir soching jingalay jingalay. Seni qo'lingdan telefon tushmaydi. Opele ko'rib ish qilsanglar bo'lardi. Keldi-da ana oxiri, qo'ymadi-ku. Mana non sindirdik bugun. Xudo xolisa to'y yaqinda. Zovushkani yong'og'iga yutuv chiqibdi-da. Voy, gapirma. Choyim qonoq, choy damlab kelarsan hech bo'lmasa. Ana shu zovushkangiz chaqirsangiz, choy ham damlab beradi sizga. Shunaqasizlar, o'shaning uchun sizlar hech kim so'rabam kelmaydi. O'sha erkatda oy qizingizga etsangiz, choy olib keberanlar. Birovniga borsanglar ham shunaqa qilib tursa 2 kunda yashamaysizlar. Shunda tugunlar tugib jo'natib yuboradi onanglarga rahmat deb. Sizlar tarbiyalari ko'rib qo'rqib ham ketyapman. Ertaga qanaqa joyga kelin bo'lasizlar? Qanaqa yo'q, sizlar hali kelin qiladimi? Birov yo'qmi? Hech kim og'iz sop kelgani ham yo'q. Voy, nima deysan endi shu ahvol? Bunasi qilamiz. Mana bu choy bor. Choyingda choy bor. Choy olib kel, boshim og'riyapti, zirqirab ketyapti ham yerim. Sekinroq gapirsangiz bo'ladimi? Sen sekinroq. Gaplashgani qo'ymayapsiz. Ovozingiz shuni eshitirib turibdi. Hadib choy ichurasizmi? Hozir choy ichdingiz o'zi. Axir mazza bo'lmayapti-da. Yo'q, yo'q, sen nimasan? Gapirib. Yo'q, yo'q, chiqib chiqmayapti. Ayyo, yo'q, sen bilan gaplashib turmoq faqat. Manayda choynikdan choyda olib ber, hech bo'lmasa qizim tura olmayapman. U choynikda turibdi choy. Telefonda gaplashyapman. Gaplashib oling, keyin olib beraman. Voy, to'g'ri. Ha, gapirma. Yo'q, yo'q, shunyapti boqdimmikan. Onasi kasal bo'lsa qaramasa. Shoira. Shoira qizim. Qani. Prichaskam qani chiqdi. Zo'r, zo'r chiqdi. Yaxshi chiqdi, ya. Uchun keyin o'tsin. O'z yema. Choyboy opa, meni mazam bo'lmayapti. Pırçözkeni mahtan asa silege ona gerek mi? Pırçözke gerek mi? Ay sekirra ayı, gelpeşmamız bu. Gelpeş otkenimizde tıkırış izlik hali. Silege ona gerek mi? Şekilige kızlarım. Telefon gerek, bittenge pırçözke gerek. Şunun için bakkanmadım. Zor kuttu neke. Ben gel aktı soçayım. Aksaptım. Yaraştın ki. Ne gözümle yaraşmadın ya ben? Ay, nima deyorsiz? Chanqab ketyapti. Oy, chanqab ketdi. Yurak tashqariga chiqib ketdi, bordi. Biz bo'lmaydi, yur, yur. Ay, toba. Shuni yetta boqqanmadim bu qizlar. Nahot ona kasal bo'lsa qaramasa. Ayni yaxshimisiz? Voy. Sizga nima bo'ldi? Voy, qizim kelmayman. Nima bo'ldi sizga? Yaxshimisan, salom, yaxshimi? Yaxshi. Voy, qattan shamol chiqdi. Nimaga tushib ketdingiz? Voy, mazza bo'lmayapti. Qon bosimingiz oshgan shekilli. Bilmayman, qaltirib ketyapman. Hozir sizga ko'k choy beraman. Bir piyola choy ber, qizim, iltimos. O'zing yaxshimisan? Qattan shamol uchirdi seni. Voy, choy qilib ber, shunaqa chanqab ketdim. Uydagilaring yaxshimi hammasi? Yaxshi. Voy, ber. Men choy iching. Rahmat. Nimaga bunaqa bo'ldi sizga? Voy, bilmadim, ertalabdan beri mazam yo'q. Doktor chaqiringmi, oyi? Mani bunaqa qo'rqitmang. Otamdan keyin yolg'iz yodgorim sizsiz, oyi. Men sizni yaxshi ko'raman. Voy, qizim, yaxshi ham seni Xudo yutqizdi. Seni qancha men hurmagandim, bilasanmi? Nahotki og'ir kunimda senga men, sen menga yaragan bo'lsang, qizim. Adamdan keyin bitta siz qoldingiz. Faqatgina eng yaqinim, eng yaqinim. Eng yaxshi insonim sizsiz, oyi. Unaqa demay, men sizni rosa yaxshi ko'raman. Men kechir, shuncha yoshligida xo'rlagandim. Bir kun kelib meni jonimga aro bo'lasan deb o'ylamagandim, qizim, meni kechir. Oyi, siz menga o'gay emassiz. O'zimni onamsiz. Tushundingizmi? Hech qachon bu gapni gapirmang. Siz meni qizimsiz. Meni kechirding-a?
kızımızı bana şu kanday kılıp çarxlandı degen savolga ayniqsa bizi hayatımızda bana şu 12 yaş kigen paytadagi dono harakatini ko'pchilik qila olmaydi, irodasizlik qiladi. Yani kimnidir xafa qiladigan bo'lsa biz undan xafa bo'lib ketib qolamiz. Bu kızı xafa qilgan odamga yana mehr otavergan, yana mehr otavergandi, yana uzatilganda ham rahmat aytib chiqib ketavergan. Eng irodali, eng ichida e'tiqodi, ixlosi bo'lgan odamgina ana mehr otadi. Voy. Shohista. Shohista. Qatta edi. Voy. Shohista. Voy, qanisan bolam? Nima chaqiryapsiz meni? Voy. Choy olib kel. Choy. Qanaqa choy? Hozir men ishlarim ko'p bo'lsa shundoq ham choy. Chanqab ketyapman qizim. Bilasan-ku. Saqrim bor qizim, choy ichib turmasam bo'lmaydi. O'zing yaxshimisan? Men yaxshiman, o'zingizchi? O'tiribsizmi, mazza qilib endi? Sinimni ham uzatvordingiz. Zo'shkani ham yerga berib yubordingiz. Shu bitta mani peshanangizni olib, yastiq qilib o'tiribsiz endi. Voy qizim, nega bunaqa deysan? Siz aybdorsiz deb chiqib o'tirishingiz. Baxt ochildi. Men nima qildim senga? Hammasiga o'zing aybdor. Tarbiyang aybdor qizim. Tarbiyani kim bergan? Siz bermaganmisiz tarbiyani? Siz onasiz-ku, tarbiyani ona bermaydimi? Mana ko'ylaklarim ham yirtilib qoptida. Menimcha. Tikib bergan shuni. Ana qo'ni qo'shni kirsa bir ahval bo'lib o'tirmay, tikamiz, xo'p bolam. Xo'p, tikib beraman o'zim, keyinroq tikib beraman. Kirlarim ham bor edi. Kirlarimni ham yub qo'y qizim. Qachondan beri tashagandim, yudingmi o'zi? Toza kimni olib kelsa olib kelgan. Har kuni kir yuvaramanmi? Menimcha shu ko'ylagim ham kir bo'lsa kerak. Men ko'rmasam, nega men bunaqa ahvolga tushib qoldim? Ko'zlarim ham ko'rmay qoldi. Sizni ko'zingiz ko'rmasa ham jag'istirmaydi, bilasizmi? Gapirganingiz gapirgan. Men ketdim, men boradigan joyim bor, ishlarimni hal qilib keldim. Keyin kelganimdan keyin choymi, ovqatmi nima desiz deyman. Abedgacha hali ancha bor ekan. Bemalol borib kelishga ulguraman. Borib kelganimdan keyin yana choy olib kelib berib ket qizim. Men kech qolmayman, bo'pti, men ketdim. Voy mana Zolush kez geldi. Keling. Munisa kızım geldi mi? Kana. Çakır çakır. Vay Munisa kızım kalıysa. Yaşı mısın? Kim kaldı mısın? Sağ ol kızlar. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. O'zing tuzaymisan, yuribsan, maza yaxshi. Nima bo'ldi? Bolalar yaxshimi? Nima bo'ldi sizga? Nimaga bunaqa xafasiz? Mana shu ikkita qizini qarang. Mana o'zini qizlarini o'sha tarbiyalab, papalab, boyaga nima deydi, qaysidir joyda qattiq turmagani uchun, qaysidir joyda ana shu qizlardan o'sha onani o'ziga ham zarba keladi. Va ular o'zini onasini ona demay qo'yadi. Chunki yovvoyi bo'lib ketadi-da ular. Madaniylashtirilmagan yovvoyi o'simliklar butasimon bo'lib ketadi-yu. Uni madaniylashtirish uchun endi u qizlarini agar haqiqatan hayotini to'g'irlab ketishi xohlasa, onasini xatosini to'g'irlashni yordam berish uchun, onasini xatosini qilmasligi uchun onasidan uzr so'rash kerak va onasiga qarab, xuddi shu holatda yashash noto'g'ri ekanligini ko'rsatgani uchun ham rahmat aytish kerak. Ular ham minnatdorchilikdan boshlash kerak. Xuddi shu qizga o'xshab, ular ham siz bizni shunday tarbiyaladingiz, sizning aybingiz deb kimnidir ayblash bu o'sha insonni o'zgarishini xohlamasligi. Ya'ni bu hayotda qaysidir xatolarim, endi yoshmas, endi yoshi katta, endi 18 yoshdan keyin har bitta shaxs o'z hayotini egasi bo'ladi. Har bitta shaxsning o'z hayotini egasi sifatida, agar sizni onangiz sizni shunaqa tarbiya qilgan bo'lsa, endi sizni vaqt soatingiz keldi.
xuddi o'shanday tarbiyani qilmasligingizni, farzandingizga qattiqroq turishingizni, o'z vaqtida ish yumushlarga har bitta harakati o'zining hojati, ehtiyojini qondirish uchun harakatdan iborat ekanligini anglab yetgan holatda onajonim, biz sizni yaxshi ko'ramiz va faqat sizning qilgan xatoingizni biza takrorlamasligimizni o'rgatdingiz va shunda mana shu qizimizdan namuna olgan holatda o'sha qizimizdan ham uzr so'ragan holatda hayotini davom etkazadigan bo'lsa yuragi poklanadi. Uzr so'raganda ana shu yillar davomidagi g'ayirlik, hasadgo'ylik, bular hammasi mana shu g'ovlab ketadigan odamlar deyman. Agar siz haqiqatdan madaniyatli, ma'naviy ozuqa egasi bo'laman desiz, yetuk inson bo'laman desiz, albatta uzr so'rashingiz kerak. Ham onangizdan, ham shu qizdan, ham otangizdan. Ana shuni yurakdan so'rasa, yurakdan so'rash ko'zidan yosh chiqish kerak degani. Agar ko'zingizdan yosh chiqmayaptimi, demak siz tilda so'rayapsiz. Agar yurakdan chiqadigan bo'lsa, yuragi poklanadi va qalbi go'zalligi, qalb go'zalligi bo'lgan insonnikini Allohdan nima yaxshi niyatlar so'rab, xudo xolasa ularni ham baxti ochilib ketadi deb o'ylayman.